Sanjar Ravshanbekovich. Domda bir savol bor. Facebookda ateistik qarashdagi yoshlar ko'p duch kelinyapti. Informatsiya yaxshi filtrlay olmaydigan darajadagi avlod shakllanyapti. Bu holatga nima deysiz? Bu holat haqida ko'p gapirgan edik. Bular ham siyosiy urunish, harakat odamlarni talotumga o'sha nima bo'lsa-da shubhaga, istirobga tushiradigan harakat siyosiy maqsaddagi odamlarning ishiga ya'ni yordamchi bo'ladi. Biz endi o'shani bu yog'idagi immunitetini qaytib berishimiz kerak. Odamlarga tushuntirishimiz kerak. Din, diyonat ni to'g'ri taqdim qila olsak, inshaalloh maydon o'rniga tushadi. Ateist dahriylarni informatsiyalari tarqatayotgan gaplari, birodarlar, ilmiy asosga ega emas. Ular kimdandir olgan kopiyasini bu yoqqa past qiladi xolos. O'zlarida bir tahliliy ilmiy jarayon yo'q.